Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qatag'on qishlog'ida joylashgan chiroylikkina bo'lgan xonadonimiz sotiladi. Shu joyimiz sizlarga qisqachagina video обзор ini qilib beramiz. Egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Bu joyimiz 8 sotikdan iborat. Qisqachagina обзор ni boshladik. Bu kirish qismi, darvozaxona qismi bo'ladi. Asosiy darvozamizdan mana kirganimizda chap tarafimizda ikkita alohida uyimiz mavjud bu joyda. Bu taraflarda esa alohida oshxonamiz, yotoqxonamiz, mehmonxonamiz va ayvonlarimiz mavjud. Огород qismlarimiz esa полный terak ekib qo'yilgan. Etak qismimizda og'il joylashgan va buni orqa tarafida esa soy qismi o'tgan, soyimiz o'tgan bu joyda. Kimga qiziq bo'lsa kelib, реальный ko'zlaring bilan ko'rib, ushbu chiroylikkina bo'lgan xonadonimizni shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Bizni kuzatishda davom etinglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Do'stlar, e'tiborlaring uchun rahmat.